Koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq vaziyat yaxshilanib borayotgan mamlakatlar bilan xalqaro aviaqatnovlarni qayta yo'lga qo'yish, shuningdek, diplomatik vakolatxonalar va konsullik muassasalari xodimlari hamda investitsiya loyihalari doirasida jalb qilinadigan xorijiy mutaxassislar faoliyati uchun zarur shart-sharoitlar yaratib berish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Birinchidan, joriy yilning 15-iyunidan quyidagi toifadagi shaxslarga aviaqatnovlar orqali sanitariya epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan davlatlarga A. O'zbekiston Respublikasidan kirish va chiqishga ruxsat berildi. Xorijiy davlatlar diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari xodimlari hamda ularning oila a'zolari Investitsiya loyihalari doirasidagi O'zbekiston Respublikasida faoliyat yuritayotgan xorijiy kompaniya va boshqa tashkilotlar mutaxassislari. Davolanish uchun kelayotgan, chiqayotgan shaxslar. Xorijda yaqin qarindoshlari yoxud og'ir kasal bo'lgan qarindosh urug'lari mavjud bo'lgan shaxslar. Xorijiy davlatlar diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari so'rovlariga asosan O'zbekiston Respublikasi orqali boshqa davlatlarga olib o'tilayotgan, ya'ni tranzit harakatlanayotgan shaxslar. O'zbekiston Respublikasida doimiy ro'yxatdan o'tgan xorijiy davlat fuqarolari, doimiy yashovchi fuqaroligi bo'lmagan shaxslar, shuningdek, xorijiy davlatda doimiy ro'yxatdan o'tgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari. B. O'qish va mehnat faoliyatini davom ettirish uchun fuqarolarga O'zbekiston Respublikasidan chiqishga ruxsat berildi. Bunda aviaqatnovlar sanitariya qoidalari va normalariga qat'iy amal qilgan holda tashkil etiladi. Ikkinchidan, O'zbekiston Respublikasiga sanitariya epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan, ya'ni yashil reyslar Yaponiya, Janubiy Koreya, Xitoy Xalq Respublikasi va Isroil davlatlaridan oxirgi 14 kun ushbu mamlakatlarda bo'lib turgan va O'zbekistonga kirib kelgan shaxslar karantin nazoratiga olinmaydi. Koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamaygan, ya'ni sariq reyslar. Bular Yevropa ittifoqi, Malayziya, Tailand, Singapur davlatlaridan oxirgi 14 kun ushbu mamlakatlarda bo'lib turgan va O'zbekistonga kirib kelgan shaxslar 14 kun davomida uy karantini nazoratiga olinadi. Koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari kamaygan, ya'ni qizil reyslar, evakuatsiya reyslari. Bular qolgan boshqa davlatlar, shu jumladan Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Eron, Afg'oniston, Rossiya va boshqa mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlaridan kirib kelgan shaxslar 14 kun davomida karantin nazoratida saqlanadi. Sanitariya epidemiologik vaziyat barqaror bo'lgan va yaxshilanayotgan mamlakatlarda aviareys qatnovi kuniga qadar uzluksiz 14 kundan kam bo'lgan, shuningdek, og'ir sanitariya epidemiologik vaziyat saqlanib qolayotgan davlatlardan tranzit orqali kelayotgan shaxslarga O'zbekiston Respublikasiga kelish uchun aviabiletlar realizatsiya qilinmaydi. 3-dan, fuqarolarga qulayliklar yaratib berish maqsadida respublikada epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda sariq va yashil toifalarga ajratilgan hududlar o'rtasida sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etgan holda quyidagi poyezdlar qatnovi tiklanishiga ruxsat berildi. Toshkent, Buxoro, Toshkent, Toshkent, Termiz, Toshkent, Toshkent, Xiva, Toshkent, Toshkent, Nukus, Toshkent, Andijon, Xiva, Andijon, Andijon, Buxoro, Andijon, Andijon, Termiz, Andijon. Bunda Transport vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan birgalikda hududlardagi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, poyezdlar qatnov rejasini belgilab boradi. Shuningdek, Toshkent, Samarqand, Toshkent yo'nalishi bo'yicha sanitariya epidemiologik talablarga rioya qilgan holda Afrosiyo poyezdlarining qatnovlari yo'lga qo'yilishiga ruxsat berildi. Yuqoridagilar bilan bir qatorda avtotransport vositalarida yolg'iz harakatlanayotgan haydovchiga tibbiy niqobdan foydalanmaslikka ruxsat berildi. 4-dan, davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining tarbiyalanuvchilarini qabul qilishga puxta tayyorlash, shu jumladan sanitariya gigiyena qoidalar va xavfsizlik choralarini to'liq ta'minlash maqsadida ularning faoliyatiga joriy yilning 1-avgustdan boshlab ruxsat beriladi. Bunda davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari binolari doimiy ravishda dezinfeksiya qilinadi. Ularga kirish-chiqish joylari pirometrlar, antiseptik vositalar va dezinfeksion to'shaklar bilan jihozlanadi. Xodimlar tibbiy niqob va tibbiy qo'lqopdan foydalanadi va ijtimoiy masofani saqlaydi.
tana haroratda 37 gradusdan va undan yuqori bo'lgan yoki infeksiya alomatlari mavjud bo'lgan xodim va tarbiyalanuvchilar mashg'ulotlarga kiritilmaydi. Shu bilan birgalikda 2020-yil 15-iyundan boshlab yashil va sariq hududlarda nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatiga ruxsat berilgan bo'lib, bunda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida mashg'ulotlarni 15 kishidan ortiq bo'lmagan guruhlarda tashkil etish to'g'risidagi cheklov bekor qilindi. Bunda nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tarbiyalanuvchilar o'rtasida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan karantin cheklovlariga qat'iy rioya etilishi bo'yicha mas'uliyat maktabgacha ta'lim tashkiloti ma'muriyati hamda tarbiyalanuvchilarning ota-onalari yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar zimmasiga birdek yuklatiladi. 5-dan yuqorida keltirib o'tilganlar bilan birgalikda jamoat joylarida tibbiy niqobdan va antiseptik vositalardan foydalangan holda harakatlanish bo'yicha sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya etilishi, shu jumladan ijtimoiy masofani saqlanishi ustidan nazoratni kuchaytirish belgilanmoqda. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq, qizil, sariq va yashil hududlarga ajratish tartibi, shuningdek, kuchaytirilgan sanitariya gigiyena nazorati joriy yilning 1-avgustiga qadar saqlanib qoladi. Karantin cheklovlari sharoitida faoliyat yuritishga ruxsat berilgan tadbirkorlik subyektlariga, qurilish, umumiy ovqatlanish, xizmat ko'rsatish obyektlari va boshqalarga tegishli obyektlarda belgilangan sanitariya gigiyena talablariga rioya etmaslik oqibatida koronavirus infeksiyasi aniqlangan taqdirda ushbu obyektlarni va shaxslarni karantinga olish hamda saqlash bilan bog'liq xarajatlar mazkur subyektlar hisobidan qoplanishi belgilandi. Respublika maxsus komissiyasi axboroti.